Endi keyingi formulaga o'tamiz. 3-formula. A darajasi x ning hosilasi A darajasi x ko'paytiruv logaritm a ga teng. Bunda a musbat son. Xo'p, a musbat son. Mana formulani, formulaga misollar ko'ramiz. Birinchi misol. Masalan, 2 darajasi x ning hosilasi. Mana shu formulaga tushyapti. Bu yerda a ning o'rnida 2 kelyapti. Demak, oldingisidan farqi nimada? Oldingisida darajasida son kelyotgan bo'lsa, bunisida asosda son kelyapti. Darajasida x o'zgaruvchi, buni asosi x o'zgaruvchi. Shunday qilib, mana bu formula yordamida biz buni hosilasini topamiz. A ning o'rnida 2 kelyapti. Demak, mana buni qanday qilib eslab qolamiz? A darajasi x ning hosilasi. A darajasi x ning o'zi, yana xuddi shu funksiyani o'zini yozar ekanmiz, ko'paytiruv logaritm a. Demak, 2 darajasi x ning o'zini yozaman, ko'paytiruv logaritm 2. Ve a ning o'rnida 2 kelyapti. Demak, buni hosilasi quyidagi funksiyaga teng. Javob shu funksiya bo'ladi. Ikkinchi misol. Uch darajasi x ning hosilasi. Ve asos musbat son bo'lishi kerak. A ning o'rnida musbat son bo'lishi kerak. 3 darajasi x ko'paytiruv logaritm 3. 2.7 ning hosilasi, 2.7 darajasi x ning hosilasi. Ya'ni 2.7 darajasi x ko'paytiruv logaritm 2.7. Demak, asosda qanday son turgan bo'lsa, shu sonni o'zini yozar ekanmiz logaritmni ichida. Mana bu yerda o'zini shu funksiyani o'zini ko'chirib yozar ekanmiz. Xo'p, keyingi misol formula 4-si. Buni xususiy holi y darajasi x ning hosilasi. Bu funksiyani o'ziga teng. Juda eslab qolishga juda ham oson. Demak, hosilasi o'ziga teng ekan shu funksiyani o'zi. Bu yerda y taxminan 2.7 ga teng. Demak, 2 va 3 orasidagi son taxminan qiymat 2.7 ga teng. Xo'p, navbatdagi formula 5-si. Logaritm x ning hosilasi 1 taqsim x ga teng. Logaritm endi mana shu formulaning umumiy ko'rinishidagi umumiy formula logaritm a asosiga ko'ra x ning hosilasi teng 1 taqsim x ko'paytiruv logaritm a, natural logaritm a. Xo'p, natural logaritm ln x bu nimani bildiradi? Eslatib o'tamiz, logaritmlar 3 xil ko'rinishda kelardi. Ko'pincha 3 xil ko'rinishdagi logaritmlarni ishlatamiz. Mana bittasi ln x bu degani logaritm y asosiga ko'ra x. Asosida y bo'lsa, u holda bu logaritm qisqacha ln x deb yoziladi. Yoki bo'lmasa logaritm x mana bu ko'rinishda. Agar asosda 10 yozilgan bo'lsa, 10 bo'lsa, u holda bunday logaritm qisqa qilib mana bunday qilib yoziladi. Bunday qilib yozsa ham xato emas, lekin mana shunday qisqa qilib yozamiz. Asosda 10 bor bo'lsa. Lekin umumiy ko'rinishda biz logaritm a asosiga ko'ra x deb yozamiz. Bu umumiy hol. Agar a 10 ga teng bo'lsa, mana bu ko'rinishda yoziladi. Agar a y ga teng bo'lsa, ln x deb yoziladi. Demak, mana bu umumiy formula ekan. Xususan mana bu formulani yozishimiz mumkin. Masalan, bunga misol keltirishimiz mumkin. Mana misollar. Birinchi misol. Logaritm 2 asosiga ko'ra x ning hosilasini topamiz. 1 taqsim x ko'paytiruv logaritm 2. 2 qayerdan keldi? Mana asosdagi 2. A ning o'rnida 2 kelyapti. A ning o'rnida 2 kelyapti. Logaritm 2. Mana bunday qilib yozamiz. Ikkinchi misol. Logaritm x ning hosilasi, ya'ni 10 ning logaritm x ning hosilasi. Endi asosda 10 bor, 10 yozilmagan. Demak, a ning o'rnida 10 kelyapti. A ning o'rnida. Mana yuqorida aytib o'tdik, a ning o'rni 10 kelyapti. Shu sababli buni hosilasi
1 taqsim x logarifm 10 ga teng bo'ladi. Mana bunday qilib topiladi. Shuncha misol. Logarifm 0.8 asosiga ko'ra x hosilasi. Demak 1 taqsim x ko'paytiruv logarifm 0.8. Mana bunday topiladi. Bunga misollar keltirdik. Xo'p, navbatdagi formulalar. Yana asosiy trigonometrik funksiyalarning hosilalari. Yettinchi formula. Sinus x ning hosilasi. Cosinus x ga teng. Cosinus x ning hosilasi. Minus sinus x ga teng. Tangens x ning hosilasi. Bir taqsim kosinus kvadrat x ga teng. Katangens x ning hosilasi esa minus bir taqsim sinus kvadrat x ga teng. Ve bu formullarni yodlab olish kerak, eslab olish kerak, chunki bu formullar juda ham ko'p ishlatiladi hosilalar olishda, ya'ni hosila bo'limida. Keyinchalik biz juda ham ko'p duch kelamiz. Xo'p, qanday qilib eslab qolsa bo'ladi? Mana bu yerda sinusning hosilasi kosinus. Kosinusning hosilasi sinus minusdan. Minusini eslab qoling, minus bo'lishi kerak. Ko'pincha shunday xatoga yo'l qo'yiladi. Kosinusning hosilasi sinus x deb yoziladigan hollar uchrab turadi. Bu teng emas, oldida minus bo'lishi kerak. Xo'p, tangensda 1 taqsim kosinus kvadrat. Chunki tangens x. Tangens x sinus x taqsim kosinus x ga teng. Buni eslab qolish uchun mana bu kosinusni eslab qoling, kosinus kvadrat. Katangens minusdan 1 taqsim sinus kvadrat. Katangensda katangens x kosinus x taqsim sinus x ga teng. Mana bu mahrajni eslab qoling. Mahrajni bu yerda kvadrat kelyapti, sinus x ning kvadrati va minusdan.